Mavzu: valyuta kursi. Reja 5 ta savoldan iborat. Valyuta va jahon valyuta tizimi tushunchasi, valyuta bozorini davlat tomonidan tartibga solish usullari, valyuta kursi va uni belgilovchi omillar, xarid qobiliyati pariteti, makroiqtisodiy siyosatning nominal va real valyuta kurslariga ta'siri. Xalqaro valyuta munosabatlari pulning xalqaro to'lov jarayoniga xizmat qilishi jarayonida vujudga keladi. U tashqi savdo bilan birga paydo bo'ldi va rivojlanishning uzoq yo'lini bosib o'tdi. Tarix davomida jahon puli va xalqaro hisob-kitob shakllari o'zgardi. Bir vaqtda valyuta munosabatlari ahamiyati o'sdi va ularning nisbatan mustaqil darajasi oshdi. Tovarlar, xizmatlar, kapitallar va ishchi kuchi harakati mamlakatdan mamlakatga ko'chadigan pul massalari oqimi yordamida amalga oshadi. Bu harakatni tartibga solish zarurligi xalqaro valyuta tizimi va jahon valyuta tizimlarining shakllanishiga olib keldi. Valyuta bu keng ma'noda mamlakat pul birligini, masalan, so'm, dollar, yevro, funt sterling va hokazo anglatadi. Qisqa ma'noda valyuta atamasi chet davlatlarining pul belgisi ma'nosida qo'llaniladi. Har bir milliy bozor xususiy milliy valyuta tizimiga ega. Milliy valyuta tizimi bazasida jahon bozori rivojlanishini natijasida tarkib topadigan va davlatlararo kelishuvlar bilan mustahkamlangan xalqaro valyuta munosabatlarini tashkil qilish shakli bo'lgan jahon valyuta tizimi amal qiladi. Mamlakatlar o'rtasida tovarlar va xizmatlar oqimi ko'paygani sari pul vositalarini ayirboshlashi ham tobora oshib boradi. O'zaro hisob-kitoblardagi nomutanosiblik muammolari yuzaga keladi. Bularning barchasi jahon valyuta tizimining barpo etilishiga obyektiv shart-sharoitlarni yaratadi. Uning maqsadi mamlakatlar o'rtasidagi barcha turdagi bitimlarni amalga oshirishni tartibga solishdan, shuningdek bu ishlarni tezlashtirishdan iborat. Jahon valyuta tizimi xalqaro bitimlarda foydalaniladigan to'lov va kredit vositalarini, valyuta kurslarini o'rnatish va saqlab turish mexanizmini, valyuta bozorining ishlash tartibini, xalqaro hisob-kitoblarni amalga oshirish tartib va qoidalarini, valyuta yordamida tartibga solish va nazorat qilish tizimini, valyuta munosabatlarini tartibga solib turuvchi va jahon valyuta tizimining barqaror faoliyatini ta'minlovchi xalqaro tashkilotlar tizimini o'zini ichiga olishi mumkin. Hozirgi zamonda xalqaro hisob-kitoblarda va kreditlashda asosan 3 xil ko'rinishdagi pul vositalari ishlatilishi mumkin. Bunda birinchisi oltin. Hozirda o'zining asosiy to'lov va hisob-kitob vositasi xususiyatini yo'qotgan bo'lsa-da, ammo ko'pchilik valyuta zaxiralarining sezilarli qismini tashkil etadi va muhim tashqi savdo operatsiyalariga xizmat qilish va kreditlashni kafolatlash uchun ishlatiladi. Ikkinchisi bu jahonda asosiy o'rin tutuvchi rivojlangan mamlakatlarning milliy valyutalari. Bunga AQSh dollari, yevro, ingliz funt sterlingi, Yaponiya iyenasi va boshqalar kirishi mumkin. Uchinchisi bu xalqaro pul birliklari. Xalqaro valyuta va xalqaro to'lov hisob va kreditlash vositalariga javob berishi kerak bo'lgan talab ularning konverterlashuvi hisoblanadi. Valyuta konverterlashuvi deganda uni boshqa xorijiy valyutalarga almashish qobiliyati tushuniladi. Hozirgi paytda ular erkin konverterlanadigan, qisman konverterlanadigan va konverterlanmaydigan valyutalarga ajratiladi. Erkin konverterlanadigan valyuta bu amaldagi kurs bo'yicha har qanday boshqa xorijiy valyuta erkin va cheklanmagan miqdorda ayirboslanadigan valyutadir. Qisman konverterlanadigan valyuta bu faqat ba'zi xorijiy valyutalarga almashtiriladigan va xalqaro to'lov oborotini qisman qamrab oladigan milliy valyutadir. Konverterlanmaydigan valyuta bu faqatgina ichki to'lovlarga xizmat qiladigan va xorijiy valyutaga ayirboslanmaydigan milliy valyutadir. Konverterlashni ichki va tashqi konverterlashga ham ajratish mumkin. Ichki konverterlash rezidentlarning mamlakat ichkarisida xorijiy valyutani sotib olishi, uni saqlab turishi va u bilan ayrim operatsiyalarni olib borishni imkoniyatini aks ettiradi. Tashqi konverterlashda
xorijda to'lovlarni amalga oshirishga, moliyaviy va aktivlarni ushlab turishga ruxsat etiladi. Valyutalarni konvertirlash ko'pgina mamlakatlar olib borayotgan iqtisodiy siyosatlarning muhim maqsadi hisoblanadi. Valyuta bozorini tartibga solish usullari. Bular: birinchisi, zaxiralardan foydalanish, savdo siyosati, valyuta nazorati hamda ichki makroiqtisodiy tartibga solish. Valyuta kursi. Bu bir mamlakat pul birligining boshqa mamlakatlar pul birligida ifodalangan bahosidir. Valyuta kursini o'rnatish kotirovkalash deb ataladi. U to'g'ri va teskari kotirovkalashga ajratiladi. Agar xorijiy valyuta birligining bahosi milliy valyutada ko'rsatilsa, bunga to'g'ri kotirovkalash deb ataladi. Valyuta kurslarini qabul qilishning bir-biridan farq qiluvchi ikki varianti mavjud. Birinchisi, talab va taklifga asosan aniqlanadigan egiluvchan yoki erkin suzib yuruvchi valyuta kursi tizimi. Ikkinchisi, davlat aralashuvi asosida aniqlanadigan qat'iy belgilangan valyuta kursi tizimidir. Erkin suzib yuruvchi valyuta kurslari talab va taklifga asoslanib aniqlanadi. Masalan, bir o'zbek so'mining AQSh dollariga almashinishini ko'rib chiqamiz. Milliy valyuta kursining pasayishi natijasida dollarga talab kamayadi va taklif esa oshadi. Bu chizma ushbu slaydimizning pastki qismidan joy olgan. Xorijiy valyuta bozori deb ataladi. Dollarga bo'lgan talabning kamayishi D to'g'ri chizig'ida belgilangan. Bu shuni ko'rsatadiki, agarda dollar o'zbekistonliklar uchun arzon bo'lsa, Amerika tovarlari ham ular uchun arzon bo'ladi va bu o'z navbatida ularning Amerika tovarlariga bo'lgan talabini oshiradi. Ushbu slaydda valyuta kurslarini o'zgarishiga ta'sir etuvchi omillar va valyuta kursi tarkibiy qismlari aks ettirilgan. Ya'ni ta'sir etuvchi omil, valyuta kurslarini o'zgarishiga ta'sir etuvchi omillar iste'molchilar didining boshqa mamlakat buyumlariga nisbatan o'zgarishi, bahodagi nisbiy o'zgarishlar, spekulyatsiya, nisbiy real foiz stavkalari, turli mamlakatlar daromadlaridagi nisbiy o'zgarishlar bo'lishi mumkin, omil sifatida xizmat qilishi mumkin. Valyuta kursi bu nominal valyuta kursi va real valyuta kursidan iborat bo'ladi. Nominal valyuta kursi valyutalarning almashinuv kursi deyiladi. Real valyuta kursi bu real valyuta kursi ikki mamlakatda ishlab chiqarilgan tovarlarning nisbiy bahosidir. Real valyuta kursi bu mamlakat tovarlari boshqa mamlakat tovarlariga almashishi mumkin bo'lgan nisbatni ko'rsatadi. Shu tufayli u savdo sharoiti deb ham yuritilishi mumkin. Xarid qobiliyati pariteti konsepsiyasi narxlarning tenglashuvi nazariyasiga asoslanadi. Ya'ni bir xil tovar turli joylarda har xil narxlarda sotilishi uzoq davom etmaydi. Agarda AQSh dollariga mamlakat ichidagi chet mamlakatlarga nisbatan ko'proq mahsulot sotib olish mumkin bo'lsa, u holda mamlakat ichkarisida sotib olingan mahsulotni chetga sotish orqali foyda olish mumkin. Oqibatda foyda olish maqsadida xorijga tovar ishlab chiqish ko'payadi va baholar tenglashishiga sabab bo'ladi. Davlat xarajatlarining oshishi yoki soliqlarning kamayishi milliy jamg'armalarni kamaytiradi va egri chiziq chapga suriladi. Bu siljishlar xorijiy investitsiyalar uchun milliy valyuta taklifini kamayishini ko'rsatadi. Valyuta taklifining qisqarishi uning real almashtirish kursini oshiradi. Natijada milliy mahsulotlar xorijliklarnikiga nisbatan qimmatlashadi. Bu esa o'z navbatida eksportning qisqarishi va importning oshishiga olib keladi. Oqibatda joriy operatsiyalar hisobida taqchillik paydo bo'ladi. Agar soliqlarning kamayishi investitsiyalarning oshishiga olib kelsa, milliy jamg'armalar hajmi o'zgarmasa ham egri chiziq yana chapga siljishi mumkin. Valyuta taklifidagi o'zgarishlar real almashtirish kursiga ta'siri ushbu slaydda aks ettirilgan. Ushbu slaydda byudjet soliq siyosatining real